Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilari, agrotexnika ishqibozlari. Qo'qon shahar Saxiy magazinimizda mana zapchastlarimizni videosini qilib ko'rsatib beraman. Ya'ni motoblok, katta traktorlar zapchastlarigacha bor. Ya'ni плуг lari, balonlarigacha bor. Xo'p, bunimiz 9,5 ga 16 lik diskalari bilan komplekt balonimiz. Kimga qancha kerak bo'lsa bor. Narxlarini videoni tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Telefon qilsalaring, gaplashaveramiz. Kelishilgan narxlarda qilib beriladi. Xo'p, va katta traktorlarimizni ikki korpus плуг i. Самодельный плуг o'zimiz yasaganmiz. Самодельный qilib, bilsalaring, ko'p плуг lar, самоделка плуг lar og'ir bo'ladi. Bu плуг imiz o'ta yengil, bemalol ko'rishlaring mumkin. Ko'tarib, aqa-baqa bemalol siljitaverasizlar. Og'ir плуг larga ko'p traktorlarimiz qiynalib qoladi. Bunimiz регулировка qilinadigan, mana ko'rishlaring mumkin. Original плуг imiz yasab qo'yilgan, tayyor holatda. Narxlari kelishilgan holatda qilib beriladi. Va 1105 Zubr бортовой traktorlarimizga ikki korpus плуг larimiz bor. Ko'rishlaring mumkin. Ikki korpus регулировка bo'ladigan katta плуг lardan kelgan, mana ko'rishlaring mumkin. Korpusi ikkitalik. Va alohida sotuvda bular hammasi, ko'rsatadigan zapchastlarimda hammasi sotuvdagilar. Va bir korpusli плуг gacha bor. Mana bir korpus плуг ni ham holatini ko'rib turibsizlar. Original заводской hammasi. Bitta mana shu ikki korpus плуг imiz самоделка. Va mana bu motobloklarga qo'yadigan регулировка mizni ham ko'rsatib o'tay. Yangiligimiz bular, mana bunaqangi ocharchalarimizdan ham qo'yib qo'yganmiz. Katta плуг larda kartoshka kovlaydiganlarni ham qo'ysalaring bo'laveradi. Ikkita agati tortib ketaveradi. 15 talik, 17 talik va 13 talik motobloklarga bemalol tushaveradi. Ikkala taraflama регулировка bo'ladi va mana bunday motoblokka shunday ulab olinaveradi. Boltga qilib qotiriladigan joylari ham bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Bu самоделка, akalar, заводской emas. Mana bu kartoshka kovlaydiganlarimiz bor. Ularni narxini aytib qo'yaveraman, 200 ming so'mdan. Плуг, mana bunaqangi ocharlarimiz 180 ming so'mdan, 150 minglik mana bunaqangi ocharchalarimizdan ham olib kelib qo'yganmiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Sifatiga bitta baho berib yuborasizlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Hammasidan bor. Aytgan narsalaringni заказ ga qarab yasab ham berilaveradi. Ko'rishlaring mumkin. Yasatib, оптом larda narxlarda qilib beraveradi. Endi frezalarga o'tadigan bo'lsak, frezalarimiz 5 qatorli, 4 qatorli, 3 qatorli bor, hammasidan bor. Ya'ni kattalarimizniki mana 5 qatorli bo'ladi. Freza pichoqlarimizgacha bor, o'qlarigacha bor. Va mana bunaqangi qizil original pichoqlardan ham olib kelib qo'yganmiz, akalar, 18 ming so'mdan qilib beryapmiz. Заводской pichoqlarimizgacha bor, hammasi печать li va garantiyali, ishonarli. Va motobloklarimizni oldi baloni va orqa baloni ko'rishlaring mumkin. 600 ga 12 lik, 600 ga 14 ligi bor, 500 ga 12 ligi bor. Oldi baloni 1105 olgan akalarga ham, Zubr olgan akalarga ham, motobloklarga ham bemalol tushaveradi. Ko'rishlaring mumkin. Hamma zapchastlarimizdan bor. Pompalarimiz, крыльчатка larimiz. Mana shu bor zapchastlarimiz hozir, agregatlarimiz mana shular. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, to'liqroq ma'lumotni videoni tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Murojaat qilishlari mumkin.